başımı deyip getmenim. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi kunda birinchi raqamli televideniya maqomini qo'ldan boy bermay kelayotgan, newsmakerlik borasida birinchilardan bo'lgan Zo'r TV telekanalining Renaissance Hall majmuasiga xush kelibsiz. Askar qizlar ko'rsatuvining 2-chi mavsumi ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Qizlarimiz haqiqiy harbiy xizmatni barcha qiyinchiliklarni boshdan o'tkazdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri, finalga hamma ham yetib kela olmadi, lekin shuni g'urur bilan ayta olishimiz mumkinki, qizlarimiz haqiqiy askar qizlarga aylanib ulgurishdi. Azizlar, marhamat, endi O'zbekiston Respublikasining madhiyasini hurmat ko'rsatib qarshi olamiz. Thank you.
azizlar, qizlar uchun mana shunday ulkan imkoniyatlarni yaratib, ularni porloq kelajagi uchun jon kuydirib, beminnat o'z hissasini qo'shayotgani uchun birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi va Zo'r TV telekanalining rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Askar qizlar reality shousining 2-chi mavsum ishtirokchilarini yana bir bor e'lon qilib o'tamiz. Mansurova Adolat, Ikramova Mehriniso, Tillaboyeva Robiya, Qosimova Kumush, Shomamutova Mohina, Norboyeva Laylo, Isayeva Diana, Olmasova Sarvinoz. Qizlar uchun mana shunday ulkan imkoniyatlarni yaratib, ularni porloq kelajagi uchun jon kuydirib, beminnat o'z hissasini qo'shayotgani uchun birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasining Milliy gvardiyasi va Zo'r TV telekanalining rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuni ta'kidlab o'tish joizki, qizlarni mana shunday kuchli, irodali bo'lib voyaga yetishida ota-onalarining hissasi juda ham kattadir. Shunday qizlarni tarbiyalagan padari buzrukvorlari va volidalariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat, kutib oling sizlar uchun Malika Ravshanova kuylaydi. Bu mening onam, bu mening
ko'rsatuvga kelishimga asosiy sababchi bo'lgan oyijonim. Siz yaxshi ko'raman, rahmat kattakon. Ota-onam, adajonimga ham kattakon rahmat. Mani qo'llab-quvvatlab turgan barcha-barchaga kattakon rahmat. Olqishlaringiz sadosi ostida sahnaga Shodiyona raqs ansamblini taklif qilamiz. Marhamat. ko'rsatuvda maqsadim shu ediki, men bu ko'rsatuvdan ish olmoqchi edim. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi, ish ham olaman. Bu ko'rsatuvda haqqoniy bo'ldi deb o'ylayman. Men bu shouda qatnashganimdan juda ham xursandman va faxrlanaman. Juda ham yaxshi do'stlar orttirdim, yaxshi qizlar bilan tanishdim. Xudo xolasa, hamma harakatiga yarasha olishiga ishonaman. Xudo xolasa hammaga omad tilayman. Marhamat kutib oling sahnada afsonaviy Sahar guruhi. Kin shamol qo'ynida osmonlarga qarayman har tun kelganida nega seni eslayman axir o'zing aytarding ajrata olmaydi hech kim lekin o'zing ayirding so'nggi so'zing bo'ldi unutgan unutganim yo'q yurak bunga yo'l qo'y
yashatmagan uni menga qanchalar og'ir doim uni taydisan yetmaydi hech ham sabr men shunchaki kechmadim sen kabi osongina mehrin ko'zim oldida yo'ldaydi kechagina unutganim yo'q mana shu ko'rsatuvga chiqishimgacha ishonch bildirgan dadajonim, ayajonim, enajonimga ham kattakon rahmat aytaman. Ular meni qo'llab-quvvatlab turishdi. Dadamga bergan va'damni ustidan albatta chiqaman va Milliy gvardiya xodimasi bo'laman. Jajji san'atkorlardan Andijoncha raqs Shodiyora guruhi. Marhamat. Dugonam Kumush bilan bitta jamoada bo'lmasak ham, lekin u bilan jamoa bo'lib harakat qilishga, yutishga juda ham harakat qildik. Endi xudo xohlasa bugungi finalda ko'ramiz, nimalar bo'lar ekan. Juda ham hayajondamiz. Hozir hamma qizlar bilan juda ham hayajondamiz. To'g'risini aytsam, hozir halitdan boshlanayotgan narsalar bizni juda ham hayratga solmoqda. Ko'rsatuv juda ham ajoyib. Ishoninglar, kelinglar 3-chi mavsum qizlariga hamma-hammasiga omad tilab qolaman. Rahmat. Sahnada Yorqin Xo'ja Umarov. Orak ko'zlari marjon, yurishlari opatjon. Guldan go'zal jamoli, yoqadi menga yomon. Ammo sen shu zamon, yo'l olding ey qaytaman. Yoki ketar bo'lding, o'sha sen tur paytomon. Subayda, sochlari mayda mayda. Subayda, sochlari mayda mayda. Daydi, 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 nima boray Dubayda. Субайда, сочлар майда майда, Субайда, сочлар майда майда, Субайда, сочлар майда майда, Субайда,
sochlar mayda mayda daydi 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 nima boray Dubayda daydi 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 nima boray Dubayda Kelgusi 3-chi mavsum ishtirokchilariga kattakon omad tilab qolaman. Bitta narsani bilinglar, buni tanish bilish orqali emas, yo pul emas. Bu yerda kuchlilar o'tadi kastingdan. O'sha hammaga omad tilayman va shu jarayondan foydalanib ota-onamga rahmat deyman va bonu o'rtog'imga rahmat deyman. Shuni kutib turibdi hozir mana. Kutibdi. Kattakon rahmat deyman va bonu bilan mana ota-onamga kattakon rahmat deyman. Rahmat. Sizga kelinglar hammasi zo'r. Chesiz. Zo'r bo'ladi. Azizlar, hozir ushbu sahnaga askar qizlar teleloyihasida ishtirok etgan barcha ishtirokchilarni, instruktorlarni taklif qilamiz. Marhamat. Qarsaklaringiz ostida. Sahnaga afsonaviy setora guruhini taklif qilamiz. Yaşarsan, varsan
Birodarlar, bu hali hammasi emas. Asosiy sovrin kimga nasib etadi? G'oliblikni kim qo'lga kiritadi? Kim O'zbekiston Respublikasining Milliy gvardiyasida xizmat qilish baxtiga musharraf bo'ladi? Barcha savollarga sanoqli soniyalardan so'ng javob topamiz. Demak, g'olib bo'lgan ishtirokchini e'lon qilish uchun sahnaga Milliy gvardiya markaziy apparati boshqarma boshlig'i Qodirov To'lqinjon Tolibjonovichni taklif etamiz. Demak, hayajonli daqiqalar. Biz bu soniyalarni intiqib kutgan edik. Marhamat, g'olibni e'lon qilsangiz. Qolib qizimiz Tillaboyeva Robiya. Qarshilaringiz azizlar. Sizga katta rahmat. Rahmat. Bu ko'rsatuvda ishtirok etgan barcha qizlarimiz g'oliblikka munosib edilar. Ammo bugun Robiya g'olib bo'ldi. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir hayajondaman. Avvalambor mani ota-onam shunday qilib yaratganliklari uchun ularga kattakon rahmat aytaman. Dadajon, sizga kattakon rahmat. Bu yutuqlar sizniki. Xudo xolasa, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyaga chin dilimdan sodiqlik bilan, halollik bilan xudo xolasa ishlashga va'da beraman. Assalomu alaykum, aziz askar qizlarimiz, hurmatli harbiy xizmatchilar, xodimlar va mana shu askar qizlarimizning mehribon ota-onalari. O'ylaymanki, mana shu qizlarimiz ham mana shunday O'zbekistonga, mana shunday qizlarimiz kerak bo'ladi. Milliy gvardiya tizimiga ham, boshqa qurolli kuchlar kuch tuzilmalariga ham xuddi shunday tumaristik qizlarimiz har doim kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bu qizlarimiz ham kelgusida o'zlarining mana shu O'zbekistonimizga, ularning xavfsizligiga, tinchlik va osoyishtaligiga o'zining daxilli ekanligini ko'rsatishadi, sadoqat bilan xizmat qilishadi. Rahmat, e'tiboringizga. Onajon, bu yutuqlarga siz ham arzisiz. O'ttaga oldimga chiqishingizni xohlaymiz. Robiya xon onalarini taklif qilmoqdalar yonlariga. Aziz onajon, bugun qizingizni yonida turishga haqlisiz. Sizni ham tabriklaymiz. Qarshingiz bo'lsin. Azizlar, shu asnoda barcha qizlarimizni onalarini mana shu sahnaga taklif qilmoqchimiz. Aziz volidai muhtaramalar, mana shunday mart, jasur qizlarni tarbiyalaganingiz uchun sizlarga chin dilimizdan tashakkurlar izhor etamiz. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz. Aziz onalar, marhamat. Mana onam deb qo'ygan uchta jonimni taklif qilaman. O'tdi chiqishingiz.
onadek mo'tabar zot bu dunyoda yo'qdir. Mana shu qizlarni shu darajaga yetishishi uchun mana shu aziz mo'tabar onalarning hissasi beqiyos. Aziz onalar, baxtimizga sog' bo'linglar. Qizlaringlar bundan-da baland cho'qqilarni zabt etishsin. Ularni xursandchiligiga sherik bo'lish har doim nasib qilsin sizlarga. Sizlarga katta rahmat. Qizlarning 3-chi mavsumida yana yuz ko'rishish barchamizga nasib qilsin. Thank you.